Mana bugungi kunda O'zbekistonda tarmoqli biznes juda shiddat bilan rivojlanyapti. Ya'ni bu tarmoqli soha nimani beradi sizga? Ya'ni shaxs sifatida sizni rivojlantiradi. Ya'ni mana shu sohani agar siz o'rganadigan bo'lsangiz, albatta bu soha orqali siz ya'ni notiq bo'lasiz, ya'ni o'qituvchi bo'lasiz, ya'ni iqtisodchi, pulni qanday boshqarishni va qanday topishni o'rganasiz. O'zingizda shijoat, g'ayrat, jasorat va muhabbatni sizda shakllantiradi. Shuning uchun men har bir insonni mana shu tarmoq biznesi bilan, ya'ni tarmoqli sohani o'rganishni xohlayman. Chunki sizda yashirinib yotgan, Xudo tomonidan berilgan iqtidor, ya'ni talantni yuzaga chiqaradigan kasb bu tarmoqli biznes. Ya'ni tarmoqli biznes deganda bugungi kunda juda ko'p kompaniyalar, lekin Beverly Believer kompaniyasida o'quv sistemasi bor bo'lgani uchun ham, mana shu sistema o'quv tizimi juda kuchli bo'lgani uchun ham sizni barcha orzu maqsadlaringizga erishtiradi. Ya'ni har bir inson muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin. Buning uchun sizda kuchli xohish, ishonch va harakat. Agar mana shu uchta tuyg'uni siz birlashtirsangiz, albatta oldingizga qo'ygan barcha maqsad orzuingizga erishasiz. Do'stlar, buning uchun albatta Beverly Believer kompaniyasida ishlashingiz kerak. Rahmat.